Prezidentimiz tashabbusi bilan Kamolot yoshlar harakatidan O'zbekiston yoshlar ittifoqi tuzilmasiga aylantirilgan tashkilot vazifalari yanada kengayib, yoshlar uchun imkoniyatlar sarhati kengaydi. Ittifoqning asosiy maqsadi barkamol, mustaqil fikrga ega, o'zlarining jamiyatdagi pozitsiyasi va qarashlari, innovatsion g'oyalarni ilgari surishga va yangiliklarga tayyor yoshlarni qo'llab-quvvatlash hamda tarbiyalashdan iborat. Qayd etish joiz, tuzilma safiga a'zo bo'lgan har bir yosh avlod vakili o'z maqsadiga ega. Ular uchun bildirilgan ishonch va umidni oqlash muhim. Sardorlik nima? Bu birinchi o'rinda sardor mas'uliyatli inson, sardor o'sha o'quvchilarning vaqtini mazmunli tashkil etadigan, bir so'z bilan aytganda ideal inson demakdir. O'zbekiston yoshlar ittifoqi o'quvchilarga nima berdi? Bu savolga oddiy javob berishimiz mumkin. O'zbekiston yoshlar ittifoqi birinchi o'rinda o'quvchilarga o'ziga bo'lgan ishonch beradi, motivatsiya, chiroyli nutq, teran fikr, o'zgacha bir dunyo hadya etadi. Va biz uchun kelajakda, nafaqat kelajakda, hozir ham turli zafarli ulkan eshiklarni ochib beradi. Masalan, aytishimiz mumkin, hokim va sardorlar uchrashuvi bo'lib o'tdi va respublika, ya'ni Toshkent shahrida 6-9 noyabr kunlarida senat a'zolari, keyin Alisher Saddullayev, Markaziy kengash raisi, Saida Shavkatovna, Tanzila Norboyeva, qolaversa turli xil blogerlar kelib trening o'tib berdi. Bu biz uchun ulkan motivatsiya bo'ldi. O'zimizga bo'lgan ishonch yanada ortdi. O'shandan keyin men dunyo qarashim butkul o'zgardi. Kelajakda blogerlikni rivojlantirish loyihasini raislar yordamida amalga oshirmoqchiman. Zamon bilan hamnafas inson bo'ladi bloger. Ta'kidlash joiz, O'zbekiston yoshlar ittifoqi kelajak avlod vakillariga o'z iste'dodlarini namoyish etish, mamlakat hayotida faol qatnashish, o'z g'oya va takliflarini ilgari surishdek imkoniyatlar bilan bir qatorda oliy ta'lim muassasalariga imtihonsiz qabul qilinib, tahsil olish imkonini ham beradi. Albatta, bunday imtiyoz barcha sardorlar va faollarga ham taqdim etilavermaydi. Ma'lum me'yorlar, ittifoqqa a'zo bo'lgan yoshlarning faoliyati va faolligi inobatga olingan holda, har yili bunday imkoniyat umumta'lim maktabini yakunlash arafasida bo'lgan bir nafar sardorga taqdim etiladi. Qaror loyihasini birinchi negizini oladigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 31-38 sonli qarorga muvofiq Vazirlar Mahkamasining 914-sonli qarori ijroga yo'naltirildi. Ushbu qaror bo'yicha Yoshlar ittifoqi tizimidagi faol va tashabbuskor sardorlar kengashi a'zolari, yetakchilar kengashi a'zolari hamda kamida 2 yil mehnat stajiga ega bo'lgan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar qatnashishi mumkin-di. Misol uchun, birinchi yili Muxtorov Dostonjon erishdi bu yutuqqa, ikkinchi yili Nuratolik bosh mutaxassisimiz erishdilar. Mana 3-yili viloyat kengashi sardori Javohir Husaynov erishdi. Bugun abituriyentlar, ya'ni bitiruvchilar oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilish jarayonlari qanday bo'lar ekan, o'zi o'qishga kira olar ekanmanmi deb bir tushkunlikka tushib, o'zlari o'ylab turgan paytida men bugun talaba bo'ldim. Aynan mana shu yoshlar ittifoqini faol a'zolarini o'sha oliy ta'limga imtiyozli ravishda qabul qilinish bo'yicha Vazirlar Mahkamasining 914-sonli qarori bilan o'qishga qabul qilindi. Men bugun Navoiy davlat pedagogika institutining talabasiman. Bundan juda ham bir xursandman. Hozircha yo'nalishim aniq emas, lekin uydagilar bilan, ota-onam bilan bamaslahat, Xudo xohlasa, yo'nalishni tanlaymiz. Men o'zi 2014-yildan beri yoshlar tashkiloti tizimida sardorlik faoliyatini olib borib kelaman. O'zimizning sardorlar kengashim jamoam bilan katta tashabbuslarimizdan tortib, mayda tashabbuslarimizgacha hammasini amalga oshirdik. Mana shularning orqasidan men 1 yil davomida respublikamizdagi har bir yoshga yetakchilik qildim. Ya'ni Respublika ittifoq sardori bo'ldim. Davlatimiz rahbari Shavkat Miromonovich Mirziyoyev bilan ko'rishdim. 27-dekabrda bo'lib o'tgan uchrashuvlarda aynan o'zim prezidentimizga o'z takliflarim va murojaatlarim bilan chiqdim. O'zim his qilaman, bugungi mas'uliyat menda 2 hissa. Oliy ta'lim muassasasiga qabul qilinishim mas'uliyatni yana 2 hissa orttirdi. Karantin davri barcha uchun sinovga aylangani rost. Kimdir bu vaqtni bekorchilikda o'tkazgan bo'lsa, yana kimdir bu muddatni samarali va foydali o'tkazishga harakat qilmoqda. O'zbekiston yoshlar ittifoqi viloyat kengashi vakillari bu jarayonda nafaqat o'zlari, balki boshqalar ham faol bo'lib, vaqtni mazmunli o'tkazishlari uchun qator loyiha va tadbirlarni onlayn amalga oshirishdi. Hozirgi kunda o'sha pandemiya davrini hisobga olib borilayotgan loyihalardan birini aytadigan bo'lsam, tashabbuslar marafoni loyihasi. Bu marafonni birinchi bo'lib 2016-yil yozgi olimpiada chempioni Ruslan Nuriddinov boshlab beryapti. Yana bir qator taniqli shaxslarni o'sha 5 ta tashabbusni qamrab olgan holda yoshlarimizda o'sha loyihalarni o'tkazmoqchimiz. Biz suhbatimiz Zoom konferensiyasi orqali amalga oshiriladi. Bundan tashqari 30-iyun yoshlar kuni yaqinlashib kelmoqda. Bu
bo'yicha viloyatimiz miqyosida bir qator loyihalar amalga oshirib kelinmoqda. Karantin davrida biz yoshlar o'ylagandik, boshida karantin holati e'lon qilindi, endi ancha zerikib qolsak kerak deb o'ylagandik, ammo O'zbekiston Yoshlar ittifoqi Navoiy viloyat kengashi tomonidan o'tkazib borilayotgan loyihalar, onlayn tanlovlar bizni aslo zeriktirib qo'ygani yo'q. Onlayn platformada o'qish barobarida o'sha O'zbekiston Yoshlar ittifoqi tomonidan yoki bo'lmasa boshqa tashkilotlar tomonidan tashkil etilayotgan tanlovlarda qatnashish barobarida turli xil yana loyihalar tashkil etildi. Misol uchun yurtimizdagi muhtoj oilalarga ko'ngilli sifatida, volontyor sifatida ijtimoiy jihatdan yordam berish va ularga turli xil mahsulotlarni yetkazib berish kabi loyihalar o'tkazildi va mana shu loyihalarda faol qatnashib, karantin davrini bemalol aytishimiz mumkinki, mazmunli o'tkazyapmiz. Karantin holati yurtimizga iqtisodiy jihatdan zarar yetkazgan bo'lishi mumkin, ammo foydali jihatlari ham bo'ldi. Karantin tushunchasi bilan barobarida biz ushbu pandemiya holatida onlayn degan tushunchani, ijtimoiy tarmoq nima ekan degan tushunchani, ijtimoiy tarmoqdan foydalanish madaniyati kabi narsalarni bilib oldik. O'ziga xos tanlovlarda, videoroliklar tanlovi, kitobxonlik tanlovlarida qatnashib, o'z bilimlarimizni mustahkamlab boryapmiz. Ma'lumot o'rnida qayd etish joiz, 1-iyundan e'tiboran respublikamizda yoshlar oyligi boshlandi. Albatta, jo'shqinlik, shijoat va g'ayrat kabi fazilatlarga ega viloyatimiz yoshlari bilan yaqindan faoliyat olib boradigan O'zbekiston Yoshlar ittifoqi viloyat kengashi vakillari barcha navqiron avlod vakillari uchun qator loyiha va tadbirlarni o'tkazishni rejalashtirishgan. Bir oy davom etadigan mazkur tadbirlarning asosiy qismi butun dunyodagi vaziyat sababli onlayn tashkil etilishi ko'zda tutilgan. Ijtimoiy tarmoqlar va mobil ilovalar bu jarayonda ittifoq vakillari va yoshlar o'rtasidagi ko'prikka aylanadi. E'tiborlisi, har qanday vaziyatda ham ular o'rtasidagi hamkorlik, do'stlik va ishonch rishtalari uzilmaydi. Sardorlar kengashi shu vaqtgacha biz ko'plab kreativ loyihalarni amalga oshirdik. Bunga misol qilib aytganda, 5 tashabbus bekatda har bir sardorga har bir nihol mehr ulashamiz kabi ko'plab loyihalarni amalga oshirdik. COVID-19 pandemiyasi sababli sardorlar o'z faoliyatini to'xtatib qo'ygani yo'q. Biz hozirda bu loyihalarni onlayn tarzda amalga oshirmoqdamiz va bundan keyingi loyihalarni ham onlayn tarzda amalga oshirishni rejalashtirmoqdamiz. Facebook, Instagram, Telegram kabi ko'plab ijtimoiy tarmoqlardan foydalanmoqdamiz. 5 ta muhim tashabbusni muvofiqlashtirishda biz sardorlar ham o'z hissamizni qo'shib kelmoqdamiz. COVID-19 pandemiyasi tufayli ko'plab loyihalarimiz onlayn tarzda amalga oshirilmoqda. Jumladan 9-may xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan videoroliklar tanlovi, 23-may Kamalak bolalar tashkilotining 19 yilligi munosabati bilan videorolik va rasmlar tanlovi bo'lib o'tdi va 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuniga atab videoroliklar tanlovi My Future Job, mening kelajakdagi kasbim mavzusida bo'lib o'tdi. Bu loyihalarimiz bolajonlarimizni faolroq bo'lishga chorlaydi. Natijasi juda ham quvonarli darajada bo'ldi. Mana masalan, Kamalak bolalar tashkilotining 19 yilligiga bag'ishlangan Happy Kamalak loyihamiz 431 ta ishtirokchi bo'ldi. Bu juda ham katta natija. 431 ta ishtirokchidan 30 ta nominatsiya berdik. Hamma bolajonlarimiz bir-biridan faol, kreativ g'oyalar bilan chiqishdi. Butun dunyo, shu jumladan mamlakatimiz uchun ham sinovli davr bo'lgan pandemiya sharoitida O'zbekiston Yoshlar ittifoqi viloyat kengashi a'zolari jamoat ishlarida ham faollik ko'rsatib, zarur talablarga rioya qilgan holda xayr-saxovat ishlarida ham ishtirok etishdi. Shuningdek, Buxoroning Olot tumanida yuz bergan tabiiy ofat oqibatlarini bartaraf etishda ham yoshlar o'z hissasini qo'shdilar. Ayniqsa Sirdaryoning Sardoba suv omboridagi texnogen tusdagi hodisada moddiy va ma'naviy zarar ko'rgan hamyurtlarimiz uchun tashkil etilgan yig'imlarda faollarning ko'magi yanada ko'proq sezildi. Yoshlardan tashkil topgan ko'ngillilar guruhi saxovatpesha viloyatdoshlarimiz tomonidan olib kelingan xayriya mablag'lari, kiyim-kechak, oziq-ovqat mahsulotlari, ko'rpa-to'shak, gilam, bolalar uchun kitoblar va o'yinchoqlar kabi buyumlarni ajratib, gumanitar yordamni jo'natishda yaqindan ko'mak berishdi. Volontyorlarning vazifasi bugun O'zbekistonda bo'layotgan pandemiya holati beminnat o'sha yordamini ayamasdan xalqga, O'zbekistonimizga xizmat qilish volontyorlarning asosiy vazifasi. Jamoatchi sifatida ham o'zini bugungi kundagi faoliyatini yaxshi olib borish deb o'ylayman. Pandemiya davrida Navoiy viloyat mahalla va oilaviy qo'llab-quvvatlash boshqarmasida 1197 qisqa raqamli call centerda o'z faoliyatimizni bajardik. Biz asosan talabalar, yoshlar hammamiz birgalikda, hamjihatlikda ish olib bordik. Bundan tashqari fuqarolarga oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib berishda ham bevosita volontyorlarning xizmati yuqori darajada desak
bo'ladi. Hammamizga ma'lum, Sirdaryoda bo'lib o'tgan o'sha tabiiy ofat tufayli zararlangan aholiga yordam ko'rsatish maqsadida call center tashkil etdi. 2 kun mobaynida call centerda o'z faoliyatimni amalga oshirdim. Men ham Sardoba uchun yig'ilgan hamma buyumlar, oziq-ovqat mahsulotlari, o'yinchoqlar ham barchasi shu yerga yig'ildi va bu yerda biz narsalarni joylashtirib, hammasini taxlab yubordik. 30-iyun sanasi mamlakatimizda Yoshlar kuni sifatida qarshi olinishi barchaga ma'lum. O'tgan 2019-yilda mazkur sana keng nishonlangan edi. Respublikamizning barcha viloyatlarida tashkil etilgan tadbirlarda yoshlarimizning muvaffaqiyatlari e'tirof etilib, ularning mamlakat hayotidagi o'rni naqadar muhim ekanligi namoyon etilgandi. Albatta, joriy yilgi tadbirlar mundarijasi pandemiya bois o'zgacha o'tkaziladi. Biroq yuzaga kelgan vaziyat haqiqatni o'zgartirmaydi. Iste'dodli, shijoatli, bilimga chanqoq, baxtiyor yoshlar O'zbekistonning kelajagi. Ularning bugungi harakatlari va intilishlari ertangi baland parvozi uchun zinapoya. Muhimi, navqiron avlod vakillari doimo izlanishda, yangi marralar va cho'qqilarni zabt etishga tayyor. Mamlakatimizdagi imkoniyatlar esa ana shu marralarni yengib o'tishda ko'makdor.